jinoyatchilarni jazolash qadimdan barcha xalqlarda o'ta og'ir tartibda olib borilgan. Bu esa jinoyatchilikka qarshi kurashish deb nomlangan. Qo'lga olingan jinoyatchilarni o'lim yoki turli xil qiynoqlar va to'rt devor ichidagi uzoq hayot kutgan. Zamonlar o'tib esa jazo turlari ham o'ziga xos ravishda ko'payib borgan. Sayyoramizdagi eng kulguli, aniqrog'i jannat makon jazo maskani, ya'ni qamoqxona Norvegiyada tashkil etilgan. Norvegiya poytaxti Oslo'dan 76 km uzoqlikda joylashgan Bastøy orolidagi yangi turdagi qamoqxona Norvegiya Adliya vazirligining qaroriga asosan 1999-yilda tashkil etilgan. Mazkur loyiha muallifi kriminalist olim Nils Kristi bo'lib, u juda ko'p yillar davomida jinoyatchilar psixologiyasini o'rgangan va ushbu loyihani ishlab chiqqan. Qamoqxonada 115 ta mahbus va 70 ta harbiy xizmatchi bo'lib, kechqurun bu yerda faqat 6 ta qo'riqchi qoladi. 2011-yilgacha bo'lgan davr ichida qamoqxonadan 5 ta jinoyatchi qochishga uringan xolos. Mahbuslar, agar ularni shunday deyish mumkin bo'lsa, Bastøy orolida kameralarda saqlanmaydi. Bu yerda e'tibor bering, 2-3 qavatli kottejlarda yashaydi. Ertalab soat 7:00 da turiladi, soat 8:00 dan ish boshlanadi. Ish vaqti soat 16:30 da tugaydi. 2 soat ovqatlanish uchun ruxsat beriladi. Bu esa kunduz albatta. Mahkumlarga kuniga 10 AQSh dollari miqdorida maosh to'lanadi. Bastøy orolida mahbuslar kiyik, sigir, ot va tovuq boqishadi. Ayrimlari esa dehqonchilik va daraxt kesish bilan shug'ullanadi. Tabiat qo'ynida odam qanchalik ko'p bo'lsa, miyasidagi yomon fikrlarni tezroq unutadi, deydi loyiha muallifi Nils Kristi. Soat 16:30 dan keyin mahbuslar xohlagan ishi bilan shug'ullanishi mumkin. Imkoniyatlarni sanaymiz. Kutubxona, bilyard zali, tennis zali, sport majmuasi, kichik kinoteatr va albatta internet. Mahkumlarga uyiga telefon qilish uchun kuniga 2 marta ertalab va kechqurun ruxsat berishadi. Bundan tashqari yilda 1 marta 15 kun ta'til. Tasavvur qiling, ta'til. Eng vahshiy jinoyatchilar uchun bu yer jannatning o'zi. Odam joniga qasd qilganlar Bastøy orolida jazo muddati tugagunga qadar ot boqishadi. Narkotik moddalar savdosi bilan shug'ullanganlar esa kartoshka va malina yetishtiradi. Bu jinoyatchilar psixologiyasini o'zgartirishning va ularni qayta tarbiyalashning yangicha usuli bo'lib, mutaxassislarning fikriga qaraganda bu usul o'zini oqlayapti ekan. Bu yerdan dam olib chiqqanlar ularni shunday atash mumkin edi. Qayta jinoyat qilishlari juda kam kuzatilgan, ya'ni 20%, juda katta ko'rsatkich. Bo'sh vaqtlarda mahbuslarning oftobda toblanishini ko'rib, ularni plyajda dam olyapti deb o'ylaysan kishi. Bastøy orolida mahbuslar va personal birga ovqatlanadi. Ularni faqat kiyim ajratib turadi. Tashkil etilgandan buyon mazkur qamoqxonada, to'g'rirog'i dam olish maskanida hech bir mahbus, ya'ni dam oluvchi o'z joniga qasd qilmagan. Negaki buni kerak yo'q. Bu yerda alkogol va narkotikka ruxsat etilmaydi. Agar shu ham bo'lganda, bu yerga bemalol chipta sotib olib kelsa ham bo'lardi, deya yozadi Germaniyaning mashhur Spiegel jurnali.